Men oilam sizni oilangizga mos kelmaydi demoqchisiz, shunaqami? Mayli, o'zingizni uchratib qolarsiz. Uzr. Doktor, o'zi odamga nima bo'pti? Jiddiy emasmi? Insult, falaj bo'lib qo'yganlar. O'zingni go'llikka solmagin. Java bilan uchrashib yuribsan-ku. Mendan bekitib. Sizsiz, xarob bo'laman. Meni barizdan haydamang. Ularni qo'lida Photoshop rasmlar bor axir. Voy, sharmanda bo'laman. Men unaqalarga aldanmayman. Siz xavotir olmang. Yuring, dodani oldiga kirib, oq fotqalarni olamiz. Tezroq to'y boshlashimiz kerak. Yuring. Yuring. Dodaning xonasiga ko'chib o'tmoqchiman. O'ylab qarasam, eng keng bahavo xona shu ekan. Tushunmadim. Dodamni xonalari qayerda bo'ladi? Uni Komilni xonasiga ko'chiraman. Ana u otarchi nima deb valdiryapti intervyuda? Kallasi joyidami? Shef, u o'zicha gapiryapti. Akin sizlarni rossa boy deb maqtashuvdi-ku? Bo'ldi qal. Sizlar bizni boy deb o'ylab kelganmidinglar? Buni qaranglar, bilmabmiz. O'g'lim katta boylardan. Undan tashqari zapravkalari ham bor. U har hafta yangi qo'g'irchoq topishni bilasizmi? O'tgan hafta meni orqamdan yurgandi. Uyimizga sochi jo'natdi. Afsuski, bizni boymasligimizni ko'rib, aynib ketdi. Menga qara, bu nima qilganing? Nima qildim axir? Borini gapirdim. Nimaga bo'lsa bo'lmasa hamma narsani gapiraverasan, a? Axir o'g'lingiz boy qiz. Sharmanda qildingki odammi? Joyimi, joy emasmi? To'r kelgan gapni gapiraveradimi? E bo'pti. Sendan kutmagan bunaqa gaplarni gapirishingni. Tussiz, o'tir. Yur. Tinchlikmi, oyi? Tinchlik emas. Sharmanda bo'ldik, sharmanda. Ikkinchi marotaba shu xolang bilan kelmayman sovchilikka. Tavba. Voy tavba qildim. Hayotimda bunaqa uyalmaganman, sharmanda bo'lmaganman. Yer yorilmadi-yu, yerga kirib ketmadim, bolam. Xo'p, nima bo'ldi? Gapiringlar-chi bunda? Balo bo'ldi. Tamom bo'ldik, balo bo'ldi, rasvo bo'ldi. Hali nimadir parod qildingizmi deyman-da? Ha, o'zing boy qizi deding-ku. A men ham qayerdan bilay? Chirib ketgan uyida sovchi kutishini. A men bor yo'g'i, boyga o'xshamas ekansizlar dedim. Bo'ldi shu. Bu sizga nagli shunaqa dedingizmi? Ha, aytdim, nima qildi? Voy, yorib qo'yibsiz-da. Indamasdan chiqursangiz bo'ladi-yu, xola, mamnaqa mayda-chuyda gaplarni gapiravermasdan. E bu sini hamchi, gapirgisi kelmadi. A bizni mensimayapti-da. Qizim hali yosh. Dadasi uzatmasa kerakmish. A jahlim chiqdi gapirdim de. A nima qiladi uzatmasa bizni ovora qilib? Tavba. Yo bu ham mayli o'g'lim. Eng yomoni kegin bo'ldi. Menga qara. Bular o'zi aslida rostdan ham katta boylar ekan. Bizni sinash uchun mana shu uyga chaqirgan ekan o'g'lim. Yo'g'i. Otasi oyog'im yerdan uzilmasin deb paytida olib qo'ygan ekan. Onda sonda kelib turar ekan. Ano O'zbekistonda nima? Elektromobil degan mashinalar chiqdi-yu. Ha. Shunaqa olib kelar ekan. Benzin zapravkalari ham bor ekan, zavodlari ham bor ekan, bolam. A buvisi nima dedi, xo'p? Buvisidan gapiringlar. Aslega beradigan qizim yo'q deb haydab soldi. Rostdan shunaqa dedimi? Ha, bolam. Xuddi shunaqa dedi. Yer bo'ldik. Hamisha boplapsiz-da, xola? Ko'cha to'lli qiz. A bu bo'lmasa boshqasida. Boshqasi menga umuman kerak emas. Boshqasi kerak bo'lganda uylanib olardim o'sha boru. Menga mana shu qiz yoqadi. Mana shu qizni olib beringlar desam, siz ham kirib kalla qo'yib turibsiz. Lekin-chi, o'g'lim, biz bularga teng kela olmaymiz. Menga qara. Iltimos qilaman, bolam. Shu qizdan ko'yningni uzgin. Bo'pti, xo'p, uni keyin gaplashamiz. Qayerga tashlaysizlar? Uyga-da, bolam. Qayerga tashlarding? Ko'chaga tashlamaysan-u. Hay, menga qaragin. Birinchi mana shu xolangni uyga tashlagin. Xo'p. Deyarli mana hozir yetib keldik. Endi yetsa bo'ladi. Sekin-sekin.
Ancha chiroyli bu joylar. Voy. Nurxonim, menga turmushga chiqasizmi? Voy. Bu taklifni kutmagandim. Ha desammi yoki? Ha yoki yo'q. Ha. Unda buni qo'lingizga taqamiz. Kel. Rahmat. Bu siz uchun birinchi syurpriz. Yana bormi? Hali sizga ikkinchi va uchinchi syurprizim bor. Qanaqa ekan? Rosa qiziqyapman. Qani siz oldin bu yoqqa o'tiring. Keling. Sekin. Ana. Rahmat. Ofitsiant. Ismingiz nima? Men Orifman. Orif. Sizga yaxshi maosh to'layman. Rahmat. Falat cholga qaraysiz. Unga men aytgan ovqatni berasiz. Xo'p, bo'ladi. Men aytgan dorini ichirasiz. Xo'p, bo'ladi. Xullas, chol tuzalishi kerak emas. Tushundingizmi? Bo'ldi, sizni tushundim. Bir og'iz gapingizda. Hamma gapni menga yetkazib turishingiz kerak. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Siz bilan bir oyga shartnoma tuzamiz. Agar ishonchimni qozonsangiz, keyin yana cho'zamiz. Rahmat. Rahmat. Menga bemalol ishonishingiz mumkin. Juda ham yaxshi. Cholning yoniga kim keladi, kim ketadi, hamma gapni oqizmay tomizmay menga yetkazib turishingiz kerak bo'ladi. Tushundingizmi? Tushundim. Juda yaxshi. Tushunarli. Menga yoqdingiz. Ertadan ish boshlasangiz bo'ladi. Xo'p, bo'ladi. Xudo xohlasa, yuzingiz yerga qaratmayman. Yaxshi. Men ketsam bo'ladimi? Ketishingiz mumkin. Rahmat sizga. Bu ishni ham bitirdik. Yoqdimi sizga? Yana bitta surprizim bor. Ko'zingiz yuming. Endi oching. Voy! Buncha chiroyli. Sadi Sadullayevich, to'g'risi kutmagandim. O'zingiz taqib qo'ying. Chiroyli. Yana sizga uchinchi surprizim bor. Yana surprizmi? Ha. Qani keling. Voy.
Sadi Sadullayevich, sizga katta rahmat. Bugun hayotimdagi eng baxtli kun desam bo'ladi. Sizga surprizim yoqdimi ishqilib? Ha, juda ham. Unda to'y qachon belgilaymiz? To'y kuni bilmadim. Bilasiz, dodamning ahvollari og'ir. Qanday qilib to'y qilishni o'ylayapman. Ko'nglimga hech narsa sig'mayapti. O'zingiz bilasiz, to'yda yugur-yugur juda ko'p. Sarpa suruq, mebel, bilasiz-ku. Meni uyimda hamma narsa bor. Hech narsa kerak emas. Mebel ham, sarpa suruq ham kerak emas. Kiyadigan kiyimizga keladigan bo'lsak, uni sotib olamiz. Faqatgina to'yni chiroyli qilib o'tkazsak bo'ldi. Bo'ldi. Siz nima desiz shu. Unda to'yimizni maxsus ssenariy asosida qilamiz. Axir bizni to'yimiz yil to'yi bo'lishi kerak-ku. Nurzoda, qaysi ssenariy haqida gapiryapsiz? Hozir hamma to'y ssenariy asosida qilinyapti-ku. To'yimizda ikkalamiz ashula aytamiz. Raqsga tushamiz, chiroyli qilamiz. Balki unaqa ortiqcha havas kerak emasdir. Chet elda bilasizmi? Umuman Yevropada chiroyli, yengil to'y qilishadi. Qolgan pulga esa asaloyi ketishadi. Biz ham shunday qilsak bo'lmaydimi? Meni to'yimni hamma poylayapti. Bilasizmi, qancha dushmanim bor? Mana shu to'y bilan ularni chakagini yopmoqchiman. Keyin meni g'ibat qilishdan to'xtashadi. Shuning uchun bizni to'yimiz katta shov-shuv bo'lishi kerak. Hamma san'atkorni o'zim aytaman, xavotir olmang. Dodamni do'stlarini restoranlari bor. Borib gaplashsak, reklama qilib bersak, tekinga qilib berishadi. Hatto kelin ko'ylaklarini ham tekinga reklamaga olamiz. Nima dedingiz? Ana, qarabsizki, orzu havas bizga deyarli tekinga tushadi. Ha. Endi siz yulduz bo'lsiz. Bu to'y anchadan beri kutilgan to'y. Xo'p, siz nima desiz shu? Faqat ertaga borib, ZAGSga ariza beraylik. Siz nima desiz shu? Men tasavvur qilyapman. Butun Instagram portlaydi. Hammada savol bo'ladi. Ichi yonadi. Nur kimga tegyapti? U yigit kim? Lekin men sirni ochib qo'ymayman. Bir ichlari yonib oxirigacha kutishsin. Nur, ajoyib qizsiz-da. Endi unutmang, siz Nurxonimni turmush o'rtog'i bo'lyapsiz. Qani? Unda shuncha olamiz. Baxtimizga ko'z tegmasin. Sendan uzr so'rayman. Xolam sal o'ylamay gapirib qo'yadigan odatlari bor. Oying xafa bo'lmadilarmi? Xafa bo'ldilar. Jahllari ham chiqdi. Endi nima qilamiz? Menimcha uchrashmaganimiz ma'qul. Chunki siz bilan ko'rishganimdan beri hamma mendan chetlashgandek bo'ldi. Hamma norozi bo'ldi. Eng yaqin dugonam Sevara dushmanga aylandi. Keyin yana Husnora degani bor ekan. U ham bugun o'qishimga kelib, janjal qilib ketdi. Nima dedi? Java meni yigitim, Java seni tashlab ketadi deb aytdi. Rostdan uni yaxshi ko'rganmisiz? Yaxshi ko'rmaganman. Shunchaki ikki marta gaplashganmiz. Aldoqchilikni bilib qolib, keyin yo'qotib yubordim. Xullas, sizni muxlisingiz bo'lgan hamma qizlar mendan xafa. Buvim ham. O'zimga dushman orttirib nima qilaman? Shunchalik osonmi voz kechish? Bitta qizi arzimagan gaplarini, pa? Osonmi shunaqa? Bitta qizi gap emas. Buvim yo'q dedilar. Dadam ham yo'q dedilar. Chunki dadam uchun buvimni gaplari qonun. Dadiz oldiga o'zim borsamchi? Yo'q. Keyin umuman ko'chaga chiqarmay qo'yadilar. Unda
do'stona ko'rishtirsak bo'ladi mi hech bo'lmasa? Yigit va qiz o'rtasida do'stlik bo'lmaydi. Bora-bora bu munosabat muhabbatga aylanadi. Keyin munosabatlarimizni to'xtata olmaymiz. Qo'ying, shu yerda jimgina xayrlashganimiz ma'qul. Mayli, siz sog' bo'ling. Javohir aka, siz bilan tanishganimdan xursandman. Men sizni xayrlashib xohlamayman. Hadis Abdullayevich, keling video olamiz. Hammani ichini yondiraylik. Mayli. Ana biz. Qalay. Endi podpiskalarim yonadi. Bo'ldi jonim. Bo'p qoldingmi? Uf, hozir ozgina qoldi. Voy, biram boshim og'riyapti. Bugun ko'p o'yladim. Siqildim. O'zim boshingizni massaj qilib qo'yaman. Meni qo'llarim davolaydi. Mana, bir kun yo'qligimga kasal bo'lib qoldingiz. Gapirma, bolajonim. Ha, aytgancha, ertaga klinikaga boramizmi? Ertaga ertalab majlisim bor. Keyin vazirlikka o'tib kelaman. Abeddan keyin borib kelarmiz. Shartnomani tayyorlatib qo'yaveringmi? Sizni ha deb borishga vaqtimiz bo'lmaydi. O'sha yo boshqasiga berib yuborsa biz klinikasiz qolib ketmaylik. Mayli. Tayyorlab qo'yaversin. Mayli, kirarsan. Xo'p. Hozir oxirgacha yuvib olay. Kiraman. Massaj qilib qo'yaman. Assalomu alaykum, oyijonim. Yaxshi o'tiribsizmi? Zerikmasdan. Qarang. Kutilmaganda Sadi Sadullayevich menga turmushga chiqasanmi deb qoldi. Rosti, kutmagandim. Otang o'lgan bo'lsa, onang tirik-ku. Birog'iz aytib, duo olib chiqib ketsang bo'lmasmidi? Yo meni shunchalik o'zingga dushman deb bilasan. Yomon ona bo'lsam ham, har qalay seni boqib tug'ib katta qildim. Yo, to'ying bo'layotganini aytishga arzimaymanmi? Sen meni mensimaysan. Oyoq uchida ko'rsatadigan bo'lib qolgansan. Mashhur bo'lib ketganingdan biri. Oyga iltimos boshlamay. Yaxshi. Unda bugundan boshlab onangam o'ldi deb hisobla. Oyi, bugun o'zi eng quvonchli kunimidi. Shuni ham zaharga aylantiryapsiz. Shuncha chekkan azobim kammidi sizga, oyi? Hammasiga o'zing aybdorsan, o'zing. Bo'ladimi?
Nega bunchalik qahrlar qattiq? Nimaga meni onam bunaqa zolim? Meni hozir kulib, xursand bo'lib kutib oladilar. Men uzuklarni ko'rsataman desam, ular bo'lsa. Nega bunchalik peshonam shor? Tezroq shu uydan chiqib qutulib ketsammidi? Xuddi. Ha, rahmat. Yaqinda to'y boshladik. Sizlarni to'yga yetaman. Sadike. Ha, chiqur, tepadami? Hozir. Bo'ldi, gaplashamiz. Java, qadrdonim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ke. Olmamdi. Qalaysan? Yomon. Nima bo'ldi? Ishim rasvo. Bitta qiz yoqib qoldi. Bort berdi. Voy. Brat, bitta narsa alam qilyapti. Shu paytgacha hech kim menga bort bermagandi. To'g'ri, mendan 8 yosh kichkina. Xaylashib yordi bo'ldi. Shunga chidolmayman. Alam qilyapti. Java. Anun tozasi bor, quyingmi? Tozasimi? Hmm. Quying aka. Bugun ichaman. Hozir. O'zi oxirgi marta dadam o'tganlardan keyin siqilganimdan ichdim, to'g'risi. Bugun siz bilan ichaman. Ana. Mana buni och. Taqdir qara. Bugun meni quvonchli kunim, seniki esa qayg'uli. Birimiz xursandchilikdan ichamiz, birimiz xafachilikdan. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham o'zimizni baxtimizga o'zimiz sog' bo'laylik. Mana shu oxirgi gapingiz menga yoqdi aka. Oldik. Ol. Azamat chaqirmadingizmi? Yo, yo. U kampir bilan yarashgani ketgan. 2 yoshga xalaqit bermaylik. 2 yoshga? Gapni ham topasiz aka. Brat. Lekin boru, Instagramni bo'ng'alatdinglar aka. Ikkalinglar hamma joyda. Dahshat lekin. Jek ko'rdingiz aka? Buni uddalashingizni bilardim men. Chunki siz omadlisiz-da. O'zim ham bilaman. Qo'ying yana. Brat, nimagadir? Mana shu yerim og'riyapti. Ukam, sevib qoldingmi? Bilmayman. Nimagadir mana shu qizni ko'rsam, qo'lidan ushlagim keladi. Quchoqlagim keladi. Voy, tamom bo'lsan u Java. Oldin hech ham bunaqa bo'lmagan. Nimagadir yulduzni ko'rsam, boshimdan oyog'imgacha g'alati bo'lib ketaman. Uni yonida boru aka. O'zimni xotirjam tutaman-da. Yonidan ketgim kelmaydi. Eng zo'rini aytaman hozir. Undan gulli hidi keladi aka. Qalay. Boshqa qizlarni jinni qilardim. Ustidan kulardim. Ana o'shalarni xunini to'layapsan. Xudoyim seni jazolayapti. Aslida sevib qolish bu jazo. Shuning uchun sevish kerak emas. Yo'q, buni men xohlamadim-da o'zim. O'zidan o'zi shunaqa bo'lib qoldi aka. O'tib ketsa kerak. Og'riydi-da baribir boru aka. Bilmadim. Menda unaqa tuyg'u bo'lmagan.
Azamattan so'rash kerak. Balki unda bo'lgandir. Odamini topdingiz-ku. Ya assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xolo yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Tuzummisiz? Keling. Yo, o'tiraveringlar. Yaxshimisiz? Men ketaman. Bolam, menga taksi chaqirib ber. Xola, kechki paytda qayoqqa? Azamat kelmadi. Xavotir olyapman. Sizlarning gaplaringni eshitib qoldim. Mohira To'rayevna bilan yarashgani ketdimi yana? Men ham boraman. Haydab yubormas? Xola, men hazillashdim. Azamat ishga ketgan. Kechasi ishlaydigan, ish topgandik. Pul qolib ketdi-yu. Telefonini ham o'chirib qo'ygan, boytdan beri telefon qilsam olmayapti. Endi ishxonaga telefon kirgizishmaydi. Qanaqa ish ekan u? Ertalab o'zi kelsa bilib olasiz. To'g'ri. Ya tavba. Shu o'g'limdan xavotirdaman-da. Xotira men xola. O'g'lingiz tegirmonga tushsa butun chiqadi. Kamiga ikki qop undan ham ko'tarib keladi. Un dedi-ma? Shunga xola. Dam ola qoling, kech bo'ldi-yu. Ha, dam olavering xolajon. O'g'lim ertalab kelsa gaplasharman. Xo'p. Yaxshi dam oling. Mayli. Sal qoldi. Qani olingchi aka. Kecha Nurra meremisi bo'ptimi? Rossa rasmlarni qo'yishibdi. Va nihoyat erga tegyapti ekanda. Boyin topgandir ha? Yoki cholmikan ha? Nimagadir kuyovi yuzi ko'rinmagan. Tochna boy cholni topgan. Yoki ikkinchi xotinmikan ha? Balki endi 30 ga chiqib ham erga tegmasinmi? O'zi yurmagan yigit qolmadi-ku. Bitta yarimta loq topgandir. Qo'g'irchoq kuyov. Lekin merimisi yaxshi bo'pti. Bu ham Instagram uchun qilinganlari. Nurrosa maqtanchoq-ku. Lekin-chi, ani xonandalarni yomon qildi boru. Internetga chiqib gapirdi-ku. Nurro qo'yila. Husnora, sen yigiting javon nima bo'ldi? Boshqa qistof olibdimi? Nima, muhabbatingiz bir haftalikmidi? Nimaga? U hali ham meni sevadi. Yulduz degani bilan rasm qo'yayotibdi-ku. Ikkalasi qo'l ushlashib yuribdi. Menimcha, sen uni joniga tekkansan. Artistlar qizlarni paypoda almashtiradi deyishadi-ku. Kim? Men paypomanmi? Og'zingga qarab gapirgin. U meni uyimga sochi jo'natdi. Dadam esa artistga qiz bermayman dedilar. Voy, menikilar jon deb berishardi. Hozir artistlarning zamoni-ku. Meni ota-onam Instagram artistlarni tanishmaydi, tushunishmaydi unaqa narsalarni. Eskicha tushuncha bo'yicha yashashadi. Ularning fikricha hamma artistlar buzuq. Buzuqmi, buzuqmasmi? Hamma pul o'shalarda-ku. Zamon shularniki-ku. Obro' shularniki. Nima qilasan, tushunishmaydi deya ota-onam. Shunaqa-da. Soat necha bo'ldi? Dars boshlanadigan vaqt bo'lib qopti. Kasbek qildingmi? Ha, qildim. Menga ham berib tur. Men qilmagandim, xo'p. Berib turasan, ha? Ha, ol.
Tuzuymusuz dada? Ne var ki o mübarek olsan? Bütün internette adamlar ağzıda nurlu toya. Ama ya da durduğu gel. Endi toy geçe az yine tuzalışız gerek. Dada, sizge hayjonlanış mümkün olmaz. Endi birgalashib harakat qilamiz. Endi sekin gapirishga harakat qilib ko'ring. Xo'p, dada. Bugun kerakli ukollarni boshlaymiz. Oningiz yaxshi chiqdi. Sahram tushdi. Endi ukollarni olib, tuzalish vaqti yetdi. Hozir qizlar kelib, ovqatlantirib qo'yishadi. Keyin to'q qoringa muolajani boshlaymiz. Men shu yerdaman. Muhira Turayman, kayfiyatlar yaxshimi? Yo'q, juda ham yomon. Salomamga aligamamadilar. Hamma 11 da majlislar zalida bo'lish kerak ekan. Yana nima bo'ldi ekan? Nima bo'lganini bilmadim-u. Kelmaganlar arizasini yozar ekan. Mayli. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Bu sizga. Voy, rahmat. Dodamga yaxshi qaraganingiz uchun shirinliklar olib keldim. Nurxonim, tabriklayman. Yangilikni eshitdim. Ilohim baxtli bo'ling. Rahmat. Bir bo'lak Azim Tursunovichga olib kirish esingizdan chiqmasin. Xo'p. Dodam yaxshimi-la? Ha, ovqatlarini berdim. Ukollarini qildim. Ancha o'zgarish bor. 2 haftalarda ancha gapirib qoladilar. Yaxshi. Bo'lmasam men yonlarga kirib chiqaman. Rahmat sizga. Xo'p. Doda necha kundan beri lyuks palatadalar? 5 kun. Ha, xarajatlarni qisqartirishga to'g'ri keladi. Dodani oddiy palataga olib o'tinglar. Oddiy palata? Hmm. Hazillashyapsizmi? Yo'q, nimaga hazillashaman? Lyuks palatani pulini kim to'laydi? Adashmasam, dodani o'zlarining pullari bor-ku. Odatda har doim o'zlar to'laganlar. Endi u pullar yo'q. Shuning uchun xarajatlarning hammasini qaytadan hisob-kitob qilib ko'ryapman. Dori tarmonlar bilan juda ham qimmatga tushib ketyapti. A, yana qancha yotadilar? 15 kun, kamida 1 oy. Nima? 1 oy? Yo'q. Yana 2 kun qoladilar. Qolganini uyda oladilar. Dodaga parvarish kerak. Ularning ahvollarini tez-tez tekshirib turish kerak. Axir biz tahlillarsiz shunday qo'yib yubora olmaymiz. Yaxshi. Unda o'zingiz hisobingizni olib qoling. Men faqat dori-darmonga to'layman xolos. Gap tamam. Atelab telefoningni qo'yib qo'ydingmi? Telefonni ko'tarib bir og'iz gapirish unchalik qiyinmi? Ha? Ko'rdingizmi? Ko'rdim. Nimani ham gaplashardik? Axir, gaplashadigan gapimiz tugagan bo'lsa. Seni gaping yo'qdir, lekin meniki bor. Seni ko'rgim keladi, gaplashim keladi. O'tib ketadi. 1-2 kunda unutasiz. Oldingi qizlaringiz unutgansiz-ku. Qani endi shunaqa bo'lsa? Meni sehrlab qo'ydingmi nima balo? Yulduz, nimaga seni bunchalik qahring qattiq? Men hech narsa deganim yo'q hali. Javohir aka, befoyda gaplarni gapirmang.
Men shunchaki realistman. Ko'zim yetmagan munosabatlarga qo'lim uzatmayman. Dadamlar meni shunday katta qilganlar. Boylarni qahri qattiq, didasi qotib ketgan bo'ladi deyshadi. To'g'ri ekan. Siz meni nazarga ilmayapsiz. Biz endi oddiy aktyor bo'lsak, siz osmondagi oysiz. Qo'lim yetmasligini bilib turibman. Lekin yurak qo'ymayapti, nima qilay? Ovutolmayman. Oho, shoirlarga o'xshab chiroyli gaplarni gapirishni o'rganib keldingizmi? Men unaqa gaplarga aldanadigan qiz emasman. Boshqasiga aytarsiz. To'g'ri. Siz unaqa emassiz. Lekin men bu gaplarni birortasiga aytmaganman. O'zingni ehtiyot qil. Sotuv sifati tushib ketgan. Ishlab chiqarish ham yaxshi emas. Men yo'g'imda rost sahatlaringdan oshibsanlar. Menejer arizasini yozsin. Bo'sh ish o'rni e'lon qilamiz. Boshqa xodimlar olamiz. Jonini qiynamay, oylik olib yotish hammaga ham yoqadi. Mehnat qilish kerak, jon kuydirish kerak. Demak, sizlarga bir hafta vaqt beraman. Agar o'zgarish bo'lmasa, hamma bilan xayrlashamiz. Ish yoqmasdan kesalar. Nima sizlar uchun men harakat qilishim kerakmi? Asabiylashmang, bo'ldi. O'zingizni bosing. O'zim berib qo'yaman. Toba, kecha non sindirib ketishgan. Loqal nima bo'ldi deb ham qo'ng'iroq ham qilmadi. Hech bo'lmaganda SMS yozmadi. Faqat Mohira To'rayevnaning orqasidan yugurgan. Dardi xayoli Mohira To'rayevnada. Bu odam o'zi qanaqa ekan tushunmayapman. Lekin aytib qo'yay, men binoni yerto'lasi bilan birga olaman. Undan narx boshqacha bo'ladi. Shu narxga berasiz, xo'pmi? Men katta bir davlat korxonasi rahbariman. Meni aldamoqchi bo'lganingizni sezsam, to'g'ridan to'g'ri to'rt devor ichiga kirib ketasiz. Uni yaxshi ko'rib qoldim ekan. O'ylayapsanmi? Qiynalyapsanmi? Demak, yaxshi ko'rib qolgansan. Biz nikohdan o'tmoqchi edik, shunga ariza topshirmoqchimiz. Kecha Instagramda rasmlaringizni ko'rgandim. PR-mi deb o'ylagandim. Mohira To'rayevnaning kompyuterlari yonib qoldi-ku. Jonim, qachon olib ketgani boringiz, sog'indim. Peshingacha kelavering bola jonim. Men keldim, doda. Meni kechiring. Siz tashab ketmasligim kerak edi. Men senga nima deganman? Men senga ket demaganmidim? Nimaga ittak haydasa ham ketmaysan? Dodamga qarab turibman, buni nimasi yomon?